Yo'l tartib intizomni yoqtiradi, ammo belgilangan qoidalarga bee'tibor qaraydigan ayrim haydovchilarning borligi ayni haqiqat. O'zbekistonda mast holda transport boshqarish holatlari Samarqand viloyatida yuqori ekani aniqlandi. Statistikaga qaraydigan bo'lsak, respublikamizda avtomashinalar soni eng ko'p hudud Samarqand poytaxtdan keyin 2-o'rinda. Biroq bu asosiy va muhim omil emas. Mavzuni samarqandlik muxbirimiz tahlil qildi. Bu haydovchining mastligini isbotlash uchun aslida uni ko'rikdan o'tkazish ham shart emas edi. Oyog'ida tik tura olmayotgani uning sarxushligini tasdiqlab tursa-da, inspektorlarni mast emasligiga ishontirishga urinar edi. Mardi fuqaro, nima sababdan spirtli ichimlik iste'mol qilib transportni boshqardingiz? Ichganim yo'q. Kattaqo'rg'on tuman yo'l inspektorlari haydovchining holatiga oydinlik kiritish uchun alkotester moslamasida tekshirdi. Inspektorlarning shubhalari to'g'ri bo'lib chiqdi. Kattaqo'rg'on tuman tibbiyot birlashmasi narkologiya bo'limiga fuqaro olib kelinganda maxsus alkotester apparatini tekshirganimizda fuqaroda statistik ma'lumotlar shunday xulosa bergan. O'tgan 6 oy ichida viloyat hududida o'tkazilgan reydlar davomida 9 ta holatda transport vositasini mast holatda boshqarib yurgan haydovchilar aniqlangan. Spirtli ichimlik ichgan holda mashina ruliga o'tirish bilan bog'liq eng yuqori ko'rsatkich aynan Samarqand viloyat hududiga to'g'ri keladi. Samarqand shahar hududida sarxush holatda avtomashina boshqargan haydovchilar 500 ga yaqinni tashkil qilgan. Samarqand shahar hududida 2023 yil 6 oy mobaynida ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 131-modda, 136-modda bilan 484 ta holat aniqlangan. O'shandan 391 nafar fuqaro shaxslarga ma'muriy ish bo'yicha, jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand shahar sudiga yuborilgan. Rul boshqaruviga ichimlik ichib o'tirish birgina o'zining emas, o'zgalar hayotiga tahdid ekanligini nafsini jilolay olmagan haydovchilar doim ham anglamaydi. Mastlik holatda boshqaruviga o'tirib 14 ta holatda avariya sodir etgani achinarli. O'tgan 6 oy davomida sud tomonidan 394 nafar fuqarolarga nisbatan ma'muriy ishlar ko'rib tugatilgan. Yo'l ishtirokchilarining 11 nafari ayollar. 17 nafar shaxsga nisbatan takroran sodir etilganligi sababli ma'muriy qamoq jazolari qo'llanilgan. 374 nafar shaxsga nisbatan ma'muriy jarima jazosi, ya'ni bazaviy hisoblash miqdorining 25 baravari miqdorida jarima jazolari hamda 1 yil 6 oy muddatga transport vositasini boshqarish huquqidan mahrum qilish jazolari qo'llanilgan. Jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand shahar sudi sudyasi Zarifa Ahmedova navbatdagi sayyor sud majlisini Samarqand shahar yo'l harakati xavfsizligi bo'limi binosida o'tkazdi. Sudda ishi ko'rilayotgan 4 nafar huquqbuzarlar ham yo'lda qahramonlik ko'rsatganlar. Yana shu takroran shu harakatni sodir etyapsiz, ya'ni transport vositasini mast holatda boshqaryapsiz. Nima uchun? Bugun sudda o'zini oqlashga harakat qilayotgan ushbu fuqaro bundan 5 oy oldin mast holatda avtomashina boshqargani uchun haydovchilik huquqidan mahrum qilingan bo'lsa-da, u yana bir bor sarxush holatda rul boshqaruviga o'tirgan. Kecha 23-14 iyul kuni bo'ldi. Kechasi oqshom. Da. Ish to'yin kelyapti unda. Muqaddam shu turdagi huquqbuzarligi uchun javobgarlikka tortilgan bo'lsa-da, o'ziga tegishli xulosa chiqarmagan, qonunlarni mensimagan shaxsga nisbatan sud 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinladi. Jazolar qanday keskin bo'lishiga qaramasdan, takroran sodir etilganlar holatlari bugungi kunga qadar aniqlanib kelinyapti. Hozir bitta misol mana shu sayyor sud majlisida ko'rgan misolimizda aytib o'tsak bo'ladi. Bazaviy hisoblash miqdorining 25 baravari miqdorda jarima hamda 1 yil 6 oy transport vositasini boshqarish huquqidan 2023 yil yanvar oyida mahrum qilingan bo'lsa-da, biroq o'ziga tegishli xulosa chiqarmay, yana takroran transport vositasini mast holatda boshqarganligi aniqlanyapti hamda bugun ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 131-moddasi 2-qismi bilan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Xulosa sifatida aytish mumkinki, transport vositasini mast holatda boshqarish yo'llardagi eng og'riqli nuqtalardan biri bo'lib qolmoqda. Mast holatda avtomashina boshqarish oqibatida nafaqat haydovchi, boshqa yo'l harakati qatnashchilarining ham o'limiga sabab bo'lmoqda. Shu boisdan yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilish, o'zi va o'zgalar hayoti uchun foydali ekanligini hech kim unutmasligi lozim. Mutavar Nurmuhammedova, Ozodbek Nurmuhammedov, Samarqanddan.